Bolaning tarbiyasiga kim mas'ul? Bir yolg'onchi apriz qo'ragan. Hokimliklarni aralashuvini kamaytirish kerak. Chaqishni boshlaydi. Ota-onalar nazoratni umuman tashlab qo'yishadi. Kim aybdor? Birinchi navbatda ayb o'zimga olaman. O'qituvchining zimmasidagi vazifa ta'lim berish. Juda yaxshi ish ketyapti. Nima qilib o'qituvchi bo'lib yuribsiz? Bozorchi emas, qaroqchi bo'ladi bola. Tonalab hujjat to'ldirgansizlar. Tan oling. Hali bu kamayganmi? O'tirgan kattakon sening o'quvching bo'ladi. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Efirda oramizdagi odamlar ijtimoiy tok shousi. Assalomu alaykum azizlar. Bugungi mavzuyimiz bolaning tarbiyasiga kim mas'ul? Hozirda sir emaski, aksariyat xonadon sohiblari, ya'ni ota-onalar, ayniqsa yosh ota-onalar o'zlarini farzandlarini tarbiyasiga ko'proq holatlarda bog'cha, undan so'ng esa maktab mas'ul deya da'vo qilishadi. Bugungi ko'rsatuvimizda maktabdagi muammolarga o'qituvchilarning nigohi bilan boqishga ham harakat qilib ko'ramiz. Bugun suhbatni boshlashdan oldin studiyamizga bir hurmatli mehmonimizni taklif etganmiz. O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi axborot xizmati rahbari Laylo xonim Rustamova. Ta'lim tarbiya bu davlatimiz siyosati darajasida turgan narsa. O'sha vazirligimizning axborot masalalariga hamda jamoatchilik bilan aloqalarga mas'ul bo'lgan shaxs sifatida aytishim mumkin. Maktabdagi munosabatlar, o'quvchilarning tarbiyasi, odobi, axloqi bilan bog'liq holatlar bu juda ham dolzarb. Mana ko'rasizlar, kundamas kunora maktab o'quvchilari bilan bog'liq qandaydir salbiy roliklar tarqaladi yoki o'qituvchini xafa qilish holatlari yoki o'qituvchi o'quvchidan dashnom olish holatlari yoki bo'lmasam o'quvchilarni o'zaro bir-biriga bo'lgan xunuk munosabatlarini ko'ramiz. Va nimagadir bugungi oxirgi paytda biz ko'p kuzatyapmiz-da bu holatlarni. Juda ham ko'p. Bu narsani balkim oldindan bo'lgandir, balkim bilmadim. Endi hozir internet rivojlangan. Har bir yurgan qadamimizni internetga suratga olyapmiz va jamoatchilikka bu narsalar chiqib ketyapti. Farzandlarimizga kam e'tibor berib qo'ydik. O'qituvchilar bilan ham gaplashganda bizani ota-onalarimiz deydi, ko'proq bolasini moddiy ta'minlash, ularni yedirish, ichirish, chiroyli kiyintirish bilan band, lekin afsuski tarbiyasiga kelganda chekinadi. Masalan, yana bitta tomoni bor. Nimaga biz ko'proq masalan katta sinflarda ko'ramiz bu narsalarni? Boshlang'ich sinfda ota-onalar juda ham katta e'tibor beradi maktab va xolanki, bolaga katta sinfga o'tganda ko'proq e'tibor berish kerak. Har qanday yangilik chiqsin, e'tibor bergan bo'lsangiz, maktab o'quvchi so'zi tilga olinadi. Bu masalan ko'chada bo'lgan narsa bo'lsin, maktab o'qituvchisi bilan ko'chada bo'lgan holat bo'lsin yoki bo'lmasam bola bilan umuman maktabdan tashqarida bo'lgan holat bo'lsin, bu maktab o'quvchisi, o'quvchi, maktab degan so'zlar tilga olinadi. Bu birinchidan bu ommaviy axborot vositalarining ham qaysidir ma'noda xatosida bo'layman. Chunki bolalarni biz maktab va o'quvchi degan so'zdan o'zi sal himoya qilishimiz kerak. Demak, o'quvchi ham naq qilishi mumkin ekan, o'qituvchi ham naq qilishi mumkin ekan degan tasavvur uyg'onadi. Har bir lavozimni o'zini yo'riqnomasi bor. Ya'ni qilishi kerak bo'lgan o'zining xizmat doirasi bordir. Keling, o'qituvchini o'sha lavozim yo'riqnomasiga to'xtaylik. O'zi umuman o'qituvchi nima ishlarni o'zini zimmasiga olish kerak va qaysi aynan qaysi yo'nalishlar o'qituvchining zimmasida qoladi? O'qituvchining zimmasidagi eng asosiy birinchi vazifa bu ta'lim berish. Bolaga ta'lim berish. Tarbiyani, odob-axloqni bola uyidan olib kelish kerak. Uzr so'rayman, men mana shu joyda haqiqatan ham sizni men avvalgi ko'rsatuvlarda ham juda ko'p bor eshitganman, juda shaffof, haqiqatni gapirasiz. Aytib o'tmasa hech iloji yo'q, chunki o'qituvchi fanda o'sha 45 minut davomida faqatgina ta'lim berish jarayoni bilan birgalikda uni tarbiyasiga, uni kechagi nima bo'lganligiga, u bolani qaysi nima uchun kelmaganligi, ota-onasini qidirish, uni nima uchun kelmaganligini mahalla komitetdan surishtirish, bu jarayonlar o'z-o'zidan ta'lim berishdan tashqariga olib chiqib ketib qolyapti-da o'qituvchilarni. Chunki men maktabda ishlovchi o'qituvchiman bugungi kunda. Endi qarang, hozir bizni mana shu jarayonlardan tashqariga chiqarib, kechagina bo'lgan narsani aytaman sizga. Biz 13-chi kuni bitta tadbirni o'tkazishimiz kerak bo'lgan. Agar o'sha narsani siz qilmasangiz, xalq ta'limi mudirlari tomonidan yoki o'sha joyda ishlovchi administratsiya tomonidan albatta maktab direktoriga yoki bo'lmasam o'qituvchiga chaqishni boshlaydi-da. Ular bir-biri bilan juda katta bog'liq. Endi o'sha kuni o'qituvchini siz o'ylab ko'ring, qaysi kayfiyatda u o'qituvchi 6 soat dars o'ta oladi. 120 ta o'quvchiga dars berish kerak u o'qituvchi. Endi u tepadan
berilgan mavzuni o'sha kuni bajarmaganligingiz uchun yoki o'sha narsani va o'rinsiz narsani sizdan talab qilishni boshlagandan keyin albatta yoki hokimiyat yoki rayon mudiri yoki albatta maktab ma'muriyati haqoratomuz so'zlar ham kelib chiqyapti. Laylo, nima uchun? Nigora opa, demak, hozir Nigora opa, shuni angladimki, gapingizdan o'qituvchini vazifalardan tashqari, ya'ni yuklatilgan vazifasidan tashqari unga yana qo'shimcha kutilmagan va unga tegishli bo'lmagan vazifalar ham yuklaniladi. To'g'rimi? Shu gapingizni isboti sifatida bizda bitta video lavha bor. Keling, tomosha qilaylik, keyin davom etamiz. Marhamat. Tanasiga men amin bo'lyapman va afsuslanyapman-da, ba'zi bir maktab direktorlarimiz shu darajada bir yolg'onchi apriz qo'raganki, u yoqqa gap topa olmayapman-da. Shanba kuni o'tgan hafta hamma maktablarda butun boshli bog' tashkil qilib qo'yganlar bor. 100 ta, 200 ta, kamida 50 ta ko'chada ekkanlar bor. Lekin ba'zi bir xor direktorlar 3 dona ko'chat ekibdi. Insofsiz, xona oliga yurgan iplar 3 dona ko'chat ekkan maktablar bor. Qaysi maktab ekmagan yoki 3 dona, 4 dona pakkazuxaga ekib qo'yib, meni aldamoqchi bo'lganlar, baribir yetib borib, charmandingizni chiqaraman aytib qo'y. Bir dona ko'chat sig'adigan joyim yo'q, qolmadi degancha ekasiz. Bu holat Andijon viloyati Shahrixon tumanida bo'lgan holat. Yaxshi savol berdingiz siz. O'qituvchining nizomi nima? Javob ham chiroyli bo'ldi. Ta'lim dedingiz. Mana o'qituvchilarni oxirgi mahal shunaqa so'kuvatdi, uruvatdi, urushvatdi degan yana bir paydo bo'ldi. Oxirgi mahalni bilmadim. Qancha bizga e'tibor beryapti bizga o'qituvchilarga. Ularni o'qituvchilarni e'tibor qilib ko'tarmoqchi bizga. Kim aybdor? Muallimlarni ham hozirgina ko'rsatgan televizorda gapirganlar shu taraflarga qanaqa e'tibor beryapsizlar? Ularni ham bir tortib qo'yish mahali keldimikin? O'qituvchi o'zini ushlab tura olmasligi holatlar yuzaga keladi, deymi? Endi o'qituvchi o'zini ushlab tura olmasligiga yana bitta sabab bor-da. O'qituvchi ertalab shu soat 6 da turgandan keyin maktabga yetib kelib, 1-chi soatdan to 7-chi soatgacha, 2-chi smenaning 7-chi soatigacha darsi bor, o'tib ketadi. Endi u uyga borgandan keyin yugurib haligi ovqatini yarimchala qiladi-da, yana kelib kompyuterga o'tiradi. Chunki bugungi kunda elektron kundalik degan narsa bor. Elektron kundalikda har bir kundagi o'sha o'tgan mavzuingizni shu zahoti o'sha kuni yoq uy vazifasini topshirig'ini berishingiz kerak va bolani baholab chiqqan bo'lishingiz kerak. Endi oila qani endi? Oila sizga savolim bor. Hozir mana aytyapsiz, o'qituvchi bolani baholashga vaqti ketishki, o'qituvchi bolani o'sha zahoti baholashi kerak. O'sha zahoti va baholaydi. O'sha zahoti to'g'ri. Bolani baholashi kerak. Nimaga qilinyapti bu narsa? Ota-onasi bolasini bugungi hozirgi ayni damdagi o'zlashtirishdan xabardor bo'lishi uchun. Bitta narsa, oldin o'qituvchilarimizni men aytaman, hujjat tonalab hujjat to'ldirgansizlar. Hozir bu kamayganmi? Hali bu kamayganmi hozir? Hali bu kamaygan emas. Bugun o'qituvchi faqatgina jurnal to'ldirish kerak, elektron jurnal. Bugun internet rivojlangan. Mana Nigoraxon sahar yanishyapsiz siz. Bularga qo'shilmagan bo'lardim. To'g'ri aytyapsiz, elektron jurnalni shundoq bola kelishimdan qo'yiladi, 2-3 minut vaqt ketadi xolos. Endi keling, pedagoglar baholaysiz, baholash to'g'ri. U endi telefonga qarab baholab borasiz yoki kompyuteringizni har doim 5 kilo ko'tarib yurishingiz kerak. Nimaga? Maktablarda kompyuter yo'qmi? Internet tarmog'i. O'qituvchini har biriga bitta xonaga yana qaytaraman. Bitta narsaga e'tibor beringlar, elektronni o'sha zahot to'ldirish kerak. Mana juda yaxshi ish ketyapti. Tayyor elektron, hamma joyda kompyuter bor. Qatta bor maktabda. Yo'q, yo'q deyshyapti, maktabda bo'lmasa. Men xalid bergan savolni. Uyda qiladi bu ishni. Sag'al boshqacharoq bo'ldi. Ana shunaqangi o'qituvchilar. O'qituvchilarni kirib tanqidli yozishga, kommentariy yozishlarga, internetda o'tirishga vaqti bor-ku. Nimaga farzandni o'zini o'quvchilarini baholashga vaqti yo'q? Nimaga o'zini bittagini mavzusini, bugun o'tgan mavzusini jurnalga? Bilasizmi nima uchun? Nima uchun vaqti yo'q? Hozir mana eshitdik lavhada. O'qituvchi daraxt ekyapti. O'qituvchi ko'cha sprey. Bilasizmi? Yo'q. Hozir o'qituvchilarga daraxt yektirmayapti bizga. Mana hozir o'zingiz eshitdingiz. O'zingiz eshitdingiz. Sinflarni ham tozalatayotgan yo'q. Maktablarga hokimliklarni, yuqori turuvchi tashkilotlarni aralashuvini kamaytirish kerak. Ana shu orqali bu muammo yechiladi. Lekin hozir bular aytayotganlari kundalik to'ldirishimiz kerak, bolaga baho qo'yishimiz kerak, 3 soat vaqtimiz ketadi degan narsa bu noto'g'ri narsa. Siz bolani baholashingizga majbursiz. Unda nima qilib o'qituvchi bo'lib yuribsiz? Siz hozir tarbiya haqida gapiramiz-ku. Bola aziz, odobi undan aziz deydi. Uzr-ku,
sizi farzandingiz biz bilan maktabda 6 soat bo'ladi. 18 soat ota-onani o'zi bilan birga bo'ladi. Qush uyasida ko'rganini qiladi dedi. To'pa to'g'ri aytyapsizlar. Ta'limni tarbiya bilan qo'shib oboramiz biz. Lekin dars paytida 45 minut vaqtda o'qituvchi bir bolaga dakki berishiga 5 minut vaqt ketsa 30 40 50 talab sinf bolalari bor. Ularga hammasiga baravar yetkazib berish uchun, bilimini berish uchun vaqt o'zi yetmaydi. Uzurki hurmatli ota-onalar, 1-4 sinfda o'sha boshlang'ich sinflarda hamma e'tiborli qilasizlar. Umuman nazorat kuchli bo'ladi. Qo'ldan olib kelib, olib ketasizlar. 5-chi sinfga o'tganda bolani shundoq tashlab qo'yadi ota-onalar. Bo'ldi, maktabga qadamini ham bosmaydi, sinf rahbariga telefon ham qilmaydi, boshqa ham qilmaydi. Chunki 1-4 sinfda nechta fan o'tiladi. 5-chi sinfga o'tgandan keyin unga kamida bir 15-dan oshiq o'qituvchi kiradi. Bolani nimasi o'zgaradi, dunyoqarashi o'zgaradi, ularda adaptatsiya bo'ladi, har bitta o'qituvchiga moslashuv bo'ladi. Bu paytda ota-onalar nazoratni umuman tashlab qo'yishi. Rahmat. Ayniqsa 8-9-10 sinfda bolalarni o'tish vaqti bu. Uzrki ayrim ota-onalar bolalarni umuman ko'rmaydi ham. Moddiy tarafdan bolani to'liq ta'minlayapmiz. Lekin ota-onadan bo'lgan e'tibor yo'q. To'g'ri aytyapsiz. Shu gapingizni isbot sifatida hozir yana davom etamiz. Bizda videolavhamiz bor. Keling, hozir tomosha qilamiz, keyin yana davom etamiz. Marhamat. Bosh prokuratura yig'ilishida voyaga yetmaganlar o'rtasida pichoq va sovuq qurollarni olib yurish holatlari ko'payganligi tanqid ostiga olindi. Birgina 2019 yilda ta'lim muassasalarida 210 nafar o'quvchilar sovuq qurollar olib yurganligi aniqlangan. Misol uchun Toshkent shahar Yunusobod tumanidagi maktab o'quvchisi otasiga tegishli pnevmatik avtomatni metal o'qlari bilan maktabga olib kelgan. O'tgan yilda yoshlar tomonidan pichoqdan qurol sifatida foydalanib 346 ta jinoyat sodir etilgan. Bular asosan qotillik, tan jarohati yetkazish, bosqinchilik va bezorilik jinoyatlaridir. Farzand yaratganning ne'mati va buni har bir ota-ona tushunib yetishi hamda bolaning komil inson bo'lib yetishida faol ishtirok etishi shart. Aks holda kelajak binosiga qo'yilgan poydevor mustahkam bo'lmaydi. Qatta mana mana shu har kuni ko'radigan narsam. To'g'risi qanchadir vaqt telefonim o'chib qolsa qo'rqamanki, o'quvchi bir ishkal qilib maktabda nimadir qilib qo'yib, shuna xavotirda yurasiz. Hattoki hozir ham telefoningizni o'chirmagansiz, e'tibor berdim. Ovozi chiqyapti, lekin o'chirib qo'ymaganlar sababiki nimadir xabar kelib qolishdan cho'chiyapkanlarni mana sezdim men. Hozir reytlarni ko'rsatishdi. Men bitta narsa aytaman, blogerlarimizda ko'pincha mani bolamni maktabda sumkasini tekshirishdi. Nima haqqi bor degan iddaolan ko'ramiz. Vaholanki shu sumkani ichida mana ko'rasiz. Mana shunday sovuq qurol ham chiqadi. O'sha kerak bo'lsa mana bugun qanaqa ommalashgan tabletka, boshqa narsa. Ota-ona uydan tekshirib chiqarib olmayotgandan keyin maktabga kelsa, maktab ham tekshirmasa u bolaning ahvoli nima kechadi? To'g'ri, to'g'ri. Men ham ota-onaman. Men ham kimdir otasiman, buvasiman. Birinchi navbatda ayb o'zimga olaman. Onam rahmatlik etardilar. Yomon bor bir ish qilib qo'ysak, ajab bo'pti. O'zingdan ko'rdirdilar. Qaytangi birga qo'shilib urgan ota. Qarang, ajab bo'pti, o'zingdan ko'r. Mani yonimni olmagan-ku onam. Yugurib borib telefonda boyvachalik qilib bormaganlar. Ana inamarka mashinasi bilan sumkalarni to'g'ri titib turishdi ustoz. Axir maktablarda nima hollanib, mana men xalq ichida yuraman. Bir-birini o'ldirib qo'yish holatlarini mana kuzatyapmiz hozir. Ota-onani bitta top qolgan gapi 30 sana. Ye, o'qituvchi seni bolangga ilim beradimi? Ko'cha tekadimi u? Men javobgarman. Kechqurun qayoqqa chiqib ketyapti? Nega 12da kirib kelyaptilar? Mamin dobona kelib salom berdi, 9da o'qirmish. Men tog'amga qarashyapman. Nima qilib qarashasan? Men deydi, bozorda shapka sotaman deydi. Endi shu bola ertaga kim bo'ladi? Bozorchi emas, qaroqchi bo'ladi bola. O'qituvchini holati o'quvchiga ta'sir qilish kerak emas. Yo'q, yo'q, yo'q. O'quvchi nomi bilan o'qituvchini so'zida oldida hech qachon bekorga fidoi degan so'z ishlatilmaydi. O'qituvchini uyidagi bo'lgan qandaydir salbiy holat yoki uni hozirgi masalan nimadandir xafaligi uni darsga, uni bolalar bilan munosabatiga ta'sir qilishga mumkin emas. Haqqi yo'q. Bu buni professionalligiga umuman to'g'ri kelmaydi. Pedagog so'zida kelishimizda kirishimizda pedagog so'zining ma'nosiga bir qaytsa bo'ladi-da shu paytda. Pedagog so'zi bola yetaklovchi degani. Men birinchidan Laylo Rustamovnami bular
butunlay o'qituvchilarning tarafi bo'lib kelganlar deb o'ylab turuvdim hozir. Men o'qituvchilarning tarafimi? Yo'q, meni onam o'qituvchilik. Maktablarga borib 2 oy men dars o'tishimga to'g'ri kelgan. O'shanda bilganman o'qituvchilarga qanaqa qiyinligini. O'qituvchilarimiz agarda maktabga targ'ibot qilib yaxshi direktorlar bo'lsa, direktorlar targ'ibot qilib olib qaytara olsa, shu ta'lim tarbiyani mana aytgandek mana rolikka ko'rsatilgan hech voqealar bo'lmaydi. To'g'ri fikrni aytyaptilar, bilasizmi? Siz bizni hozir yana o'qituvchilar ayblayapsiz. Yo'q, ayblamayapmiz. Ayblamayapmiz. Bugun biz maktabdagi umuman farzandlarimizning odobi haqida gaplashyapmiz. Bizda shunaqangi bir lavha bor, o'quvchilarni ustozlariga bo'lgan munosabati haqida. Keling tomosha qilamiz. Marhamat. Xalqimizda ustoz otangdan ulug' degan purma'no naql bor. Sharqona tarbiya ko'rgan odamlar ustozning o'gitlari, pand va nasihatlariga amal qilib o'z shaxsiy kamolotiga erishadilar. Ustoz tomonidan berilgan dakki yoki tanbehlar avvalo shogirdning xatodan xoli bo'lib to'g'ri yo'lda bo'lishini ta'minlaydi. Ammo afsuski, oramizda ana shunday ming yillik qadriyatlarni unutib qo'yayotganlar ham tez-tez uchrab turibdi. Oxirgi paytlarda internet tarmoqlarida ayrim axloqsiz o'quvchilarning o'z ustozlariga qo'pollik qilgani, hatto qo'l ko'targani haqidagi ma'lumotlar ko'p tarqalmoqda. Shulardan ayrimlarini namoyish etamiz. Biz ham maktabda o'qiganmiz. U payt xususiy maktablar bo'lmagan. Biz paytimizda ham o'sha o'quvchilar hozirgi kabi bolalar bo'lganmiz. Biz hech qachon o'qituvchiga qo'l ko'tarish u yoqda tursin, yuzlariga, ya'ni ko'zlariga qarashga qo'rqardik biz. Biz hozir mana ota-onalardan ko'p eshityapmiz, ustozi qattiq gapiribdi, borib ustoz bilan urushib keladi, so'kib keladi, yoki bo'lmasa nima haqqing bor? Iye, biz paytimizda balki biz boshqacha bolalar bo'lganmiz. Nima uchun bunaqa holatlar bo'lmagan? Nima o'zgardi hozir? Nima bo'lyapti? Bir millatni tanazzulga uchratmoqchi bo'lsang, u millatni qadrli insonlarga, ya'ni ilmli insonlarga va ayollarga bo'lgan hurmat tushirib qo'yilsa, u millat o'z-o'zidan yo'q bo'lib ketadi deyilganda eshitganmiz. Men ham o'qituvchining farzandiman. Ota-onalar bilan gaplashib qolganimda o'qituvchilarga nisbatan tanqidiy fikrlar juda ham ko'p. Afsuski, agar ota-onalar bu yoqqa qarab tortaversa, u yerda o'qituvchi o'zini ishini qilaman deb ta'lim bersa, lekin uyda kelib turib, o'qituvchi o'zi nimani bilardi? Nima qilyapti? Nima dedi? Nimaga bunaqa dedi o'zi deb o'qituvchini muhokama qilib o'tirgandan keyin, bola qayerga yo'g'alay? Xuddiki ikkita ish ko'rayotgan bolaga o'xshaydi-da u. Ya'ni bor-ku ba'zi bir oilalarda buvining gapiga kirishni bilmaydi, yo ota-onaning gapiga kirishni bilmaydigan bolalar bor. Xuddi shunga o'xshab, yo o'qituvchining gapiga kirishni bilmaydi, yo ota-onaning gapiga kirishni bilmaydi, bola qayerga yurishni bilmaydi. Shundan videoda ko'rganimizdek lavhalar ko'p kuzatilyapti. Men ham o'quvchi bo'lganman. Mayli. Ha o'qituvchimiz urgan, shunaqa urardilar, bunaqa mergan o'qituvchi bo'lmagan. Biror marta dadangiz, oyingiz kelib, biror marta ustozingizni urishganmilar? Borib aytmanman. Ilgarigi o'qituvchilarimiz, ustozlarimiz men qoralashdan juda yiroman ustozlarni. Qasddan urgani yo'q. U sen odam bo'lgin deb urdi. Agar men o'sha kaltaklarni yemaganimda, men ham sho'x bo'lganman, lekin zo'r o'qiganman. Lekin bu bilan biz o'qituvchilarni urishi mumkin bolalarni demoqchi emasmiz albatta. Bizda hozir bir lavha bor. Tanganing ikkinchi tarafi bo'ladi, chunki biz bu haqda hozir ham gapirib o'tdik, o'quvchilarni ustozlarga qo'l ko'tarayotganini aytdik va Lalaxon Rustamova aytib o'tdilar, o'qituvchini, pedagogni haqqi yo'q. O'quvchilarga qo'l ko'tarishga dedilar, lekin ming afsuski shunaqa holatlar ham bo'lyapti. Guruch kurmaksiz bo'lmaydi. Marhamat, bizda hozir yana bir lavhamiz bor, tomosha qilamiz. Har qanday holatda ustozga behurmatlik qilish madaniyatsizlik belgisi bo'lib kelgan. Sababi uning bugungi tanbehi ertaga ijobiy naf berishini hayotning o'zi juda ko'p bor isbotlab qo'ygan. Lekin sir emaski, so'nggi paytlarda tarbiyalash uslubini biroz o'zgartirib, o'quvchi bolalarni do'pposlash orqali aqlini kirgizib qo'yishga harakat qilayotgan ustozlar ham uchrab turibdi. Bilmadim, juda ham g'alati bo'lib ketdim, to'g'ri. Juda ham g'alati bo'lganingizga bitta sabab bor-da. Bu holat ham dahshatli holatda, tushunyapsizmi? Agar o'quvchilarga e'tibor bergan bo'lsangiz, o'qituvchini hali uzoqda bu qo'rqib cho'chib turibdi, tushunyapsizmi? To'g'ri. Sizga savol beraman, to'g'ridan-to'g'ri unda. Siz hali ham o'qituvchi o'quvchini urish kerak degan fikringizda qolasizmi?
Endi bitta narsada hamma narsani chi to'g'ridan to'g'ri qarash bo'ladi. Mana to'g'ridan qarab to'g'ri savol beraman sizga. Men birinchidan bolalarni tarbiyali bo'lish tarafdoriman. Bolalarni ota-onasi tarbiya qilish kerak deb hisoblayman. Urushi kerak emas. Urush kerak emas. Buni qandaydir qonuniy choralar, ya'ni bekorga aytmadim, balki fursat yetib kelgandir. Mana shunday qoidani buzayotgan bolalarga ota-onasiga jarima solish kerak. O'zini kerak bo'lsa chetdan turish kerak. 3-sinf boshlanish deb yozib qo'yibdi. Siz aytayotgan narsangiz o'qituvchi mana shunday masalan maktab sinfda to'palonchi yoki bir sho'x yoki bir odob axloqsiz o'quvchi bor deylik, o'qituvchi uni urib tarbiyala olmaydi. Urib albatta urib tarbiya qilish kerak emas. Biz ko'rsatuvimizda har doim mana keladigan odamlar, ekspertlarimiz yaxshi bilishadi, tomoshabinlar yaxshi bilishadi. Asosiy qahramonimizni taklif etamiz ko'rsatuv avvalda. Bugun boshqacharoq ko'rsatuvimiz. Ko'rsatuvimizni oxiriga olib qo'yganmiz qahramonimizni. Ularni taklif etishdan avval bir narsani aytmoqchiman azizlar. Nima bo'lishdan qat'i nazar, E'zozbek sizni shu yerda turishingiz ham, meni ham qolaversa, mana shu ziyoli insonlarni shu yerda o'tirishiga ham kim sababchi? Ustozlar sabab. Va mana shu gapimizga isbot sifatida qahramonimiz xos studiyaga chiqadilar. Marhamat kutib oling, Navkar Tojiyev, aktyor. Assalomu alaykum. Keling, xush ko'rdik. Avvalambor assalomu alaykum. Hurmatli ota-onalar, ustozlar. Voy, mana ustozim keldi, mana ustozim Alisher aka. Assalomu alaykum ustoz. Ustozlarimizni qancha mana shu yuzimizga qarab shu kuniga 1000 marta shafa tursangiz ham bu duo deydi. Duo qiling ustoz avvalambor. Aziz bo'lib yuring doim el ichida. Rahmat ustoz, sog' bo'ling. Hammamiz ham yosh bo'lganmiz, to'g'rimi? Maktabda hammamiz ham o'qiganmiz. Ota-ona biz hammamiz ham. Demoqchimanki, boya mana monitorlarni kuzatdik. Qolaversa mana xalq ta'limidagi kelgan opamiz o'sha telefoniga haligacha qarab o'tiribdi-da. Demoqchimanki, bular qanchadan qancha farzandlarni tarbiyalaydi, to'g'rimi? Men bitta narsa aytib o'tmoqchiman. Bizni ham yoshlikda o'qituvchilarimiz, ustozlarimiz urishgan. Kerak bo'lsa urgan ham. Men o'zi to'g'risi chapaqayman. Hozirgacha shu chap qo'lda yozardim. Yoshligimizda ustozimiz juda ham bizga o'g'itlab berdi. Har kuni shu maktabga borsam, qo'lida bitimday tayoqchasi bo'lardi. O'sha paytda shu tayoqchasi bilan har kuni urardi. O'ng qo'lingni yozgan, o'ng qo'lingni yozgan. Biz o'shanda yuziga shunday qo'rqardik-da qarashga, to'g'risi bor-ku. Hozirgi bolalar to'g'risi juda ham tarbiya qilish juda ham qiyin. Kerakosa ota-onalar buni juda yaxshi biladi. Demoqchimanki, o'sha paytda ustozi qanaqa mehrini aytmoqchiman. O'sha shuncha urushsa ham, boshqasa ham biz hech qachon xafa bo'lmaganmiz. Men hozir aytdim, ustozimiz bizni qancha urushsa ham xursand bo'laman. Soat 8 da yupitsaga boryapmiz ustoz, yoki 2-chi yoki 3-chi sinfda o'qiydigan bolalar boryapti. O'shalarni oyog'iga o'sha ustoz buryapti. U yerda ota-onasi o'tiribdi. Lekin o'sha ota-onasi xursand bo'lyapti. Nega? Ana shu kelajakda jamiyatimizga naf tegadigan bir yaxshi inson bo'lsin deb. Ko'rsatuvimiz so'ngida bir chiroyli xulosa chiqarasiz degan umiddamiz. Ustozlarimizdan hech ham xafa bo'lmaylik. Chunki ustoz ota-onalarga tenglashtirilgan. Ustoz otangdan ulug' degan gap bejizga emas xalqimizda, to'g'rimi? Rahmat kattakon. Salomat bo'ling. O'qituvchi, professor odam hayotdan shikoyat qilayotgan paytda ikkinchi so'nggi tanbeh berdi. Sen mana shu hayotni yaratgan odam sansan. Nima uchun? Sababi seni nima ish qilishingni belgilayotgan u yerda o'tirgan kattakon sening o'quvching bo'ladi. Demak, sen to'g'ri tarbiya bermagansanki, mana shunga o'zing sababchi bo'layapsan. Aynan mana shu muddaodan keladigan bo'lsak, ya'ni indalloh aytadigan bo'lsak, Yaponiya maktablarida umuman sinfga kirishdan oldin yozuv turar ekan. Ehtiyot bo'lib kirgin, bu sinfda ministr o'tiribdi yoki prezident o'tiribdi degan. Nima uchun? Sababi har bir domla kirayotgan vaqtida ana o'sha ministrdek yoki aytaylik o'sha prezidentdek muomalani o'sha farzandga ko'rsatib, mehrni qanchalik bera oladigan bo'lsa, yillar o'tib albatta o'sha bola yo ministr yoki prezident bo'lar ekan. Albatta biz ham ustozlarimizga aynan mana shunday mehr bilan boqishadigan bo'lsa farzandlarimizga, o'ylaymizki, bizni farzandlarimiz kalta kiyishga ham muhtoj bo'lmaydi. Umuman yomon inson ham chiqmaydi. Lekin unda albatta aytilganidek ota-onaning ko'magi juda ham katta bo'ladi. Sababi tarbiya uyda olinadi, ta'lim esa maktabda olinadi. To'ppa-to'g'ri. Juda ham to'g'ri aytyapsiz, qadrli ota-onalar. Yana qaytaraman. Farzandingizni tarbiyalamang. O'zingizni tarbiya qiling. Shundagina farzand o'zingizga o'xshagan bo'ladi. Va yana bir narsani unutmang. Siz hozir ayblayotgan ustozlarni qo'lida millionlab bolalar ta'lim oladi. Lekin u farzand sizniki. Uni kelajagi ham aynan siznikidir.
Ko'rsatuvimiz so'ngida ustozlarga nima bo'lgan taqdirda ham, hamma ustozlarga boshimiz yerga tekkunga qadar ta'zimdamiz albatta. Va hozir Layloxon Rustamova ko'rsatuvni so'ngini ustozlarga atalgan to'r qator Abdulla Aripovning she'ri bilan yakunlab bering dedilar. Bu she'rni yoddan bilmayman, lekin hozir o'qib berishga tayyorman. Dedilar, dunyoda asli kim aziz? Aytdilar, ustozdir. Ustoz begumon. Tag'in aytdilarki, aziz shubhasiz ustozning qadriga yetolgan inson. Azizlar, bugun aytmoqchi bo'lganlarimiz mana shularida. Nasib bo'lsa, yana uchrashamiz. Salomat bo'ling.